Hop. Assalamu aleyküm hürmetli okuyucular ve sözler. Yani bugünkü online test fanitke boyunca bir geldim. O yüzden 2-3 günden beri fanitke boyunca bir yapmam. Nasıl bu sıra? Ertege, ondan ki ilgi kulları için başka bölümlerden ham çözüp değerli harfini online test utkızamız. Nasıl bu sıra? Demek ovozim demek hammaga e'tibor yapti, ekran ko'rinyapti. Demek tahlil qilishga o'tamiz. Demek umumiy natijalarni ko'rdim. Hop. Bir kishi 30 ta topgan, Mamirova Sarvinoz o'quvchi demak 30 ta topgan, qolganlar 29, 28, 27, 25. Ular shu atrofda bo'ladi. Jami 156 kishi qatnashgan ekan. Lekin umumiy natijaga qarasa, ko'p kishi kam natija topgan. Juda kam. Shuning uchun tahlil qilib berishga qaror qildim. Demak, jonli efir hozir hamma ko'rib turibdi. Eng nasib bo'lsa hozir boshlaymiz. Chatga kechiktirganlar va qolib ketganlar uchun bu tahlilimiz video zapis ham bo'lyapti va audio shaklida ham berib boraman. Demek qayta ko'rsangiz ham bo'laveradi bemalol. Xo'p, boshlaymiz. Vaqt olmaylik qani. Demak, jami 30 ta savol hammasi fonetika bo'yicha tuzilgan. Demak, boshladik. Xo'sh, birga. Demak, biz birga to'g'ri javob deb C javobni olganmiz. Demak, hammasini bitta-bitta isboti bilan ko'rib o'tamiz. Xo'sh, savolda ushbu parchadagi tovush tarkibi o'zgargan so'zlar qaysi so'z turkumiga mansub? Tovush tarkibi o'zgargan degani bu fonetik o'zgarishga uchragan so'zlar nazarda tutilyapti. Demak, ba'zi paytlarda mana yoshlik so'zidagi k tovushi g'ga almashgan. Demak, m sintak shakl yasovchi qo'shimcha qo'shilish natijasida k tovush g'ga o'zgargan. Unutilmas so'zda hech qanaqa fonetik o'zgarish olinmaydi. Ba'zi bir o'quvchilar bunda ham fonetik o'zgarish bor deb o'yladi. Lekin bu ma'lumot chiqib ketgan. Avvallari olinardi, lekin hozir olinmaydi. Damlarini esga olaman. Bolalikdagi o'ynoqqa mana bu yerda o'ynamoq fe'li bo'lgan. Natijada demak qiy so'z yasovchisi qo'shilgan natijasida a tovushi o'ga o'zgargan. Mana yoshlik bu ot so'z turkumi. O'ynoqqa sifat so'z turkumi. Keyin esa damlarni eslab quvonaman. Meni so'zdagi mana asosda bitta n tovushi tushib qolgan. Mana tovush tushish hodisasi ham bo'lgan. Bu esa gapda olmosh so'z turkumi vazifasida kelgan. Qaranglar, o'tloqlarda so'zi kimdir ot so'z sifatida olgandir, to'g'ri, lekin ko'pchilik bunda ham xato qilgan. Ya'ni o'tloqlarda so'zin asosi o't bo'ladi. Keyin bu yerda loq qo'shimchasi o'rin joy ot yasovchi qo'shimcha bo'ladi. Ana bu yerda hech qanaqa fonetik o'zgarish yo'q. Lekin kimdirlar o't, o'tlar, o'tloq qilib ma'noli qismga bo'lganda A tovushi O'ga o'zgargan deb taxmin qilgan. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Demak, har bitta ma'noli qismda uzviy aloqadorlik joyi bo'lishi kerak. Misol uchun o'tloq so'zi o'tlamoqqa umuman aloqasi yo'q. Shuning uchun bunda hech qanaqa A tovushi O'ga o'zgarmagan. Bitta o'rin joy ot yasovchi loq qo'shimchasi mana ot so'z turkumida qo'shimchalar tarkibida bor mana shu. Tushundingiz? Ana shu so'zni yodlab olinglar. O'tloq so'zda hech qanaqa fonetik o'zgarish bo'lmagan. Keyinsa, dumalatgan, chang ko'chalarda mana o'yin so'zda asosda i tovush tushib qolgan. O'yin, o'yinlar. Demak, otdan fil so'z turkumi hosil bo'lgan natijada asosdagi i tovush tushgan. Bu esa gapda fil so'z turkumi hisoblanadi. Mana ki. Keyinsa, unutolmay qiynalamadda unuta ana bu yerda unuta so'zidagi a ravishtosh qo'shimchasi ham tushib qolganda natijada so'zimiz qo'shib yozilgan. Mana ki, a tovushi tushgan. Demak, unutolmay so'zi ham bu fe'lga kiradi. Qiynalaman so'zining asosi qiyin bo'ladi-da bu yerda ham i tovushi tushib qolgan. Qiyin, qiyna sifatdan fe'l so'z turkumi hosil bo'lgan natijada asosdagi i tovushi tushib qolgan. Mana ki, ko'ryapsizmi vaziyatni? Demak, qiynalamadi, bu ham fe'l so'z turkumiga kiradi. Ana endi javobga qaraymiz. Otda o'zgarish bo'ldi, fe'lda ham bo'ldi, sifatda ham bo'ldi, olmoshda ham bo'ldi. Ko'rdingizmi? Demak, to'g'ri javob bizda S bo'ladi. Xo'sh, ikkinchi testga
Doğru cevap sıfatı bize B cevapta tellerik. Quyidagi qaysi so'zlardagi nuqtalar o'rniga bo'g'iz undoshi, ya'ni x tovushi qo'yiladi. Demak, axloq so'zida mana chuqur til orqa, ya'ni qattiq x deb aytib ketayin, hammaga tushunish uchun. Keyinsa, hol ahvolda mana bu bo'g'iz undoshi bo'ladi. Hatto harakatda birinchisi qattiq x bo'ladi, mana ikkinchisi bo'g'iz undoshi bo'ladi. Mana ki. Demak, hokkey so'zda ham, demak, qattiq x bo'ladi. Mana ki, hokkey. Ana hushyorlikda bo'g'iz undoshi, keyin hiylakorda ham bo'g'iz undoshi bo'ladi. Demak, to'g'ri javob 2, 5, 6 degan javobimiz bo'ladi. B javobni to'g'ri deb olamiz. Kingsa. 3-chi test. To'g'ri javob sifatida C javob tanlandi. Ushbu she'riy parchadagi fonetik o'zgarish asosida yozilgan yasama so'zlar necha o'rinda hokim qism vazifasini bajargan? Demak, tabiiyki, o'zlar ko'pchilik kam natija topgan sababi ham bu. Chunki bu savolimizni o'zida e'tibor bering. Fonetik o'zgarish fonetika bo'limi bor. Yasama so'zlar morfemika bo'limi bor. Hokim tobe so'z deyapti, sintaksis bo'limi bor. Ko'ryapsizmi? Demak, savolni o'zida 3ta bo'limni zanjirma zanjir savol qilib aylantirgan. O'shaning uchun biraz topishimiz qiyin bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki hokim, tobe u ona tilini oxirroqda o'tiladi-da, shuning uchun qiynalgan bo'lsalar bo'ladi. Ana endi maydalashamiz. Avvalo, biz birinchi o'rinda fonetik o'zgarishlarni topib olishimiz kerak. Shundagina ishimiz osonlashadi. O'lmaslikka, mana ga jo'nalish kelishiga kaga o'zgargan. O'langa oshiqlikdagi ke tovushi gega o'zgargan. Saodatga ishora zamonga oshiqlikdagi ke tovushi gega o'zgargan. Teranlikkada ga jo'nalish kelishiga kaga o'zgargan. Ummonga oshiqlikda ham ke tovushi gega o'zgargan. Go'zallikka da jo'nalish kelishiga kaga o'zgargan. Oshiqlikdagi ham mana ke tovushi gega o'zgargan. Ana endi bahor ketma mening so'zda asosdagi mana ne tovushi tushib qolgan. Ketma mening bog'im bo'ldi. Demak, jami 3, 6, 7, 8 ta ekan. To'g'rimi? 4, 7, 8. Jami 8 ta fonetik o'zgarishni topdim. Ana endi savolning ikkinchi qismiga o'tamiz. Birma bir ketma-ket topsa, javob juda oson topiladi. Yasama so'zlarni topamiz. Yasama so'z qanday bo'ladi? O'sha so'z tarkibida so'z yasovchi qo'shimcha qo'shilgan bo'lsa, bu yasama so'z bo'ladi. Agar so'z yasovchisi bo'lmasa, u tub so'z deyiladi. Misol uchun, so'z yasovchining vazifasi bir turkumdan ikkinchi turkumni hosil qiladi. Misol uchun, mana o'lmaslikka da lik qo'shimchasi so'z yasovchiga kiradi. Nega desa, demak, o'lmoq fe'l so'z turkumi, o'lmas bu ham fe'l so'z turkumi, endi o'lmaslik bu otga o'zgaradi. Ko'rdinglarmi? Demak, fe'l so'z turkumidan ot hosil bo'lgancha mana bu yasama so'z deyiladi. Oshiqlikdagi o'zi lik qo'shimchasi o'zi har doim ishlab qoladi. Lik qo'shimchasi har doim so'z yasovchi bo'lib keladi. Ana qani. Oshiq sifat, oshiqlik ot. Mana sifatdan ot so'z turkumini hosil qildi. Demak, bir turkumdan ikkinchi turkum o'zgardimi? Demak, bu yasama so'z deyiladi. Ko'rdingizmi? Misol uchun mana o'langa so'z bu yasamaga kirmaydi. Misol uchun aytayapman. Nega desa, qaranglar. O'lan ot so'z turkumi, o'langa bu ham ot so'z turkumi. Ko'rdingizmi? Hech qanaqa turkum o'zgarmadimi? Demak, bu tub so'z deyiladi, bu yasamaga kirmaydi. Ana endi oshiqlikda ham mana lik qo'shimchasi bor, sifatdan ot yasadi. Teranlikda ham mana lik qo'shimchasi bor, teran sifat so'z turkumi, teranlik ot, sifatdan ot yasagan uchun demak bu ham yasama so'ziga kiradi. Oshiqlik, demak buni yana olamiz. Sifatdan ot yasagan, bu ham yasama so'ziga oldik. Go'zallikda qaranglar, go'zal asosi sifat so'z turkumi, go'zallikka nima deb so'roq beramiz, bu otga o'zgaradi. Mana sifatdan ot yasadi, demak bu ham yasama so'ziga olindi. Oshiqlik yana yasama so'z bo'ladi. Ana endi mening so'zi esa yasamaga kirmaydi. Nega? Men olmoş, mening desam ham baribir olmoş. Bu bir turkumdan ikkinchi turkumni hosil qilmadi. Demak bu tub so'z bo'ladi-da, mana bu meningni chiqarib tashlaydi. Umuman kerak emas edi bizga. Ko'rdingizmi? Demak, yasama so'zlarini topib oldim hammasini. Ana endi mana shu so'zlar necha o'rinda hokim so'z vazifasini bajargan. Mana shu tomoniga e'tibor qaratamiz. Qaranglar. Xo'sh, hokim so'z bo'lsa,
O'lmaslikka ishora so'z birikma qilamanda o'lmaslik tobe so'z bo'ladi, ishora esa hokim so'z bo'ladi. Chunki so'z birikmada har doim birinchi mana tobe so'z keladi, ikkinchi bo'lib hokim so'z keladi. Ko'rdingizmi? Demak, o'lmaslikni biz umuman ololmas ekanmiz. Nega? Chunki u tobe bo'lgan. Tobe so'z. Bizda nima bo'lsin? Hokim so'z bo'lsin degan. Ana endi o'langa oshiqligi, mana o'langa oshiqligim qilib so'z birikma qilaman. O'lan tobe so'z, oshiqlik hokim so'z. Mana ki. Ko'rdingizmi? Demak, hokim so'z vasvasa keldi. Demak, mana bu yerda hozircha bitta chiqdi mana ki. Mana buni olamiz, chunki hokim bo'ldi. Keyinchisi, zamonga oshiqligi. Bunda ham xuddi shunday zamon tobe so'z, oshiqlik mana hokim so'z. Demak, bunda ham bitta chiqdi. Belgilab qo'yamiz. Ana endi teranlikka ishorada mana teranlikka ishora so'z birikma qildim. Teranlik tobe so'z bo'ladi, ishora hokim so'z bo'ladi. Lekin u tobe bo'ldi, hokim bo'lmadi. Endi buni ololmayman, chiqib ketadi. Ummonga oshiqligim so'z birikmasida ummon tobe so'z, oshiqlik hokim so'z bo'ladi-da mana ki. Yana bitta chiqdi. Ana endi go'zallikka ishora so'z birikmasida go'zallik tobe so'z, İşara hakim söz bulur. Bunu hemen alamayamadım. Çünkü tabi bu kaldı. Bostan'ı aşıklıgım sözde bostan tabi söz. Aşıklık hakim söz bulur. Değil mi? Bana bir dakika bitti çıktı. Umumi agende her bir mısırada bitteden var agen. Gördünüz mü? Hem fanit uzgarışkın uçur agen, hem yazama söz, hem hakim söz vasıfasında kilgen. Değil mi? Şunun için doğru cevap ben şu sayıda olamaz. Kimse, to'rtinchi testda to'g'ri javobni B deb tanladik. Ana endi quyidagi qaysi so'zlar bo'g'iz undoshi bilan boshlanishi lozim? Bo'g'iz undoshi yana mana o'sha hayb bo'ladi. Haroratda bo'g'iz bo'ladi. Hijjalamoq bo'g'iz bo'ladi. Hiylakorlik bo'g'iz bo'ladi. Xalfalikda qattiq hayb bo'ladi. Ana endi xiyobonda ham qattiq hayb bo'ladi. Xo'randada ham va qattiq hayb bo'ladi. Demek mana şu yerda 1 2 3'te farklı bo'g'iz undoshlarini sanab o'tamiz. Doğru cevap B bo'ladi. 5-chi test. 5'te doğru cevap D deb tanladik. Demek savolda aytayapti. Ushbu misralarda bir tovushdan iborat qo'shimchalar soni nechta? Demek qaranglar. Bizda shunaqa qo'shimcha bo'lishi kerakki, u bitta tovushdan iborat bo'lsin. Bu bitta tovushdan iborat bo'lsin. Qaranglar. Tuproq to'shagida yotgan ko'p ko'rdim-da mana. To'shak so'ziga e'tibor beringlar. Buni asosi to'shak, to'shagi va da. Mana to'rtta ma'noli qismga bo'lindi. Mana to'shakdagi k tovushi mana bitta tovushdan iborat qo'shimcha. Ko'ryapsizmi? K. Endi bu yerda fonetik o'zgarish uchraganda k tovushi g'ga o'zgarib ketgan. Lekin bu yerda k bor. K tovushi mana. K qo'shimcha bitta tovushdan iborat. Mana i'ni ham olsa bo'ladi mana. Bu ham xuddi shunday. Bitta tovushdan iborat qo'shimcha bo'lyapti. Bizda mana shuni so'rang. Yotganda misol uchun gan qo'shimchasini ololmayman. Nega? Chunki to'g'ri gan qo'shimcha lekin bitta tovush emas-da u. G, A, N bu uchta tovush bo'lgan. O'shaning uchun buni ololmayman. Ana endi ko'rdim so'zini bo'lsak, ko'r asos, di o'tgan zamon, me shaxsan. Mana M'ni olsam bo'larkan. Aşağıca 3'te çıktı. Hani de karayır bağırıya bağır asos iyi igelik. Mana neşte çıktı? 4'te çıktı hazırca. Botken kup gördüğümde kur asos di utken zaman meşak son. Hani de 5'te çıktı. Mana ki. Değil mi? Doğru cevap D bunu da camın 5'te de sanemiz. Hoş. Oldu Oldiga to'g'ri javob sifatida A deb tanladik. Ana endi so'zga qo'shilganda so'z asosidagi lablanmagan tor unli tovushni lablangan tor unli tovushga aylantira oladigan qo'shimchalar ko'rsatilgan javobni toping. Ana endi bu savolni tushunishimiz kerak. Bizda savolda nima deyapti? Savolni tushunishimizni soddalashtiramiz. Qarang. Lablanmagan tor o'zi tor unli ikkitada mana ana shu i bilan u tovush tor unliga kiradi. Lablanmagani qaysi? Mana i lablanmagan tor unli. Ko'rdingizmi? Ana nima deyapti? Lablangan tor unliga aylantirilsa deyapti.
Demek mana bu i tovushi u'ga o'zgarsin deyapti-da. Xullas sodda qilib aytganda. Ko'ryapsizmi? Demak, mana shu yerdagi vch, q, q, v illa qo'shimchasini qo'shishimiz kerak. Natijada i tovushi u'ga almashsin deyapti. Ko'rdingizmi? Ana endi topamiz. Misol uchun vchni qilsa bo'ladi. Mana o'qimoq fe'liga vch qo'shing-da o'quvchi bo'ladi. Mana i tovushi u'ga o'zgaradi. Ana endi birni olamiz. Ana endi qani. Xo'sh, quri so'zga, ya'ni qurmoq fe'li bu. To'g'rimi? Qurmoq fe'lidagi i tovushiga qara, q qo'shing-da quriq emas, quruq bo'ladi-da i tovushi u'ga o'zgaradi. Mana ikkini ham olsa bo'lar ekan. Ana endi to'rtta olamiz, qaranglar. O'qimoq fe'liga v qo'shinglar-da o'quv bo'ladi-da i tovush yana u'ga o'zgaradi. Manaki 1 2 4 olamiz. Ana endi nima uchun biz 3ni chiqarib tashlaymiz qiyni? Misol uchun sayra, ya'ni sayramoq fe'liga qiy qo'shaylik-da sayroqi bo'ladi-da u a tovushi o'ga o'zgaradi. Bizada a o'ga o'zgarsin demaganda, shuning uchun chiqib ketadi. Ana endi qarang. Illa qo'shimchasini kimdirlar olgan bo'lishi mumkin. Manaki misol uchun guvilla, shuvilla, vovulla so'zidagi illa qo'shimchasi ullaga almasha haqiqatda i tovushi u'ga o'zgaradi, lekin baribir buni ololmaymiz. Nega? Chunki bizda savolinmagan so'zni asosida bo'lsin degan. A shovulla, vovullada u qo'shimchada o'zgaradi. Asosda emas. U qo'shimchada o'zgargani uchun 5 chiqib ketadi. Mana shu jihatga ko'ra, demak, to'g'ri javob 1 2 4 deb olamiz. Tushundingizlarmi? Xo'sh. Ana endi 7-chi savol. Demak, shu 6-ga to'g'ri javob A bo'ladi. 7-ga. Xo'p, 7-ga to'g'ri sifatda biza B ni tanladi, ya'ni ozoda so'zi. Qaysi so'zda quyi keng unlidan? O'zi quyi keng unli qaysi edi? A tovushi bilan O tovushi quyi keng hisoblanadi. Demak, mana shu quyi keng unlidan so'ng shovqinli, jarangli undosh kelgan. Qarang. Undoshlarning tasnifi bor. O'shanda 4-chi tasnifda ovoz va shovqinning ishtirokiga ko'ra degan tasniflanadi. Ana shunda ovozdorlar bu M, N, G, L, R bo'ladi. Shovqinlilar undan tashqari hamma tovush shovqinliga kiradi. Ana jarangli undoshlarni bilasizlar. Jarangli undoshlar qatnashgan kalit so'z aytaman. Abadiy jilg'a, mingaz, ravon vijdon. Abadiy jilg'a, mingaz, ravon vijdon. Ana shundagi hamma unli tovushni olib tashlasangiz, jarangli undoshlar qoladi. Manaki. Ana nima uchun ozoda so'zini oldik? Haqiqatda ozodada A bilan O bor. Xontoxtada ham A, O bor. O'g'il qizda I bor-da, bu chiqib ketadi. Ko'rdingizmi? Ota-onada ham A bilan O bor ekan. Bular turib tursin. Ana endi savolda quyi keng unlidan so'ng shovqinli jarangli. Mana misol uchun O quyi keng, undan keyin Z tovushi kelyapti, haqiqatdan shovqinli bu jarangliga kiradi. Mana ana endi O quyi keng unlidan keyin B bu ham shovqinli, ham jarangli unga kiradi. Mana o'shaning uchun to'g'ri javob B bo'ldi. Ana endi sizlarga D ni xatosini aytaman. Xontaxtada O haqiqatdan quyi keng, endi qarang, N tovushi shovqinligi kirmaydi. Bu sonor. O'sha ovoz va shovqin ishtirokida dedim-ku, bu ovozdor. O'shaning uchun chiqib ketadi. Ko'rdingizmi? Endi D to'liqligicha chiqib ketdi bari. Ana endi ota-onalarda qarang, O quyi keng, ana endi T tovushchi, T shovqinligi kiradi, lekin jarangli emas-da u jarangsiz. Ko'rdingizmi? Jarangsiz bo'lgani uchun chiqib ketadi. Mana bu yerda Z bilan D tovushi ham shovqinli, ham jarangli undosh bo'lgani uchun to'g'ri javob sifatida B deb olamiz. Tushundingizmi? Demak, to'g'ri javob B bo'ladi. 8. Iloji boricha maydaroq tahlil qilib beryapman. Ana endi. Xo'p. 8-da. Savolda aytyapti. Demak, 8-chi savolga biz to'g'ri javob sifatida B deb tanladik. Quyidagi qaysi qo'shimchalar qo'shilganda so'z asosidagi bir keng unli boshqa keng unliga almashadi? O'zi keng unlilar qaysi? E bilan O tovushi, keyin A tovushi bilan O tovushi, ana shu keng unlilar deyiladi. Ana endi bizda
Hiç qachon e tovushi u'ga o'zgarayotgan fonik o'zgarish mavjud emas o'zbek tilida. Lekin a tovushi o'ga o'zgarishi mumkin yoki o tovushi a'ga o'zgarishi mumkin. Mana buni so'rayapti bizdan. Ko'rdingizmi? A tovushi o'ga o'zgarsin deyapti. Qani qo'shib ko'ramiz. Demak, so'zni asosida ham deyapti e'tibor. So'zni asosida bo'lish kerak. 1 nollik qaranglar, ot va sifat yasovchi qay qo'shimchasi? Mana ke. Misol uchun ot yasaymiz. Taramoq fe'liga qay qo'shingda tara taroq mana a tovushi o'ga o'zgaradi. Ko'rdingizmi? Tara taroq. Ko'rdingizmi? Shuning uchun birni ola olamiz. Yoki sifat yasaymiz. Quvna, ya'ni quvnamoq fe'liga qay qo'shamiz? Quvna quvnoq a tovushi o'ga o'zgaradi. Mana ke, shuning uchun birni to'liqlicha olamiz. Ana endi uchni ham olamiz. Sifat yasovchi qiy, o'yna o'ynoqi. A tovushi o'ga o'zgaryapti mana. 3 ta ham oldik. 4 ta oldik. Fe'l yasovchi a, son sana. Demak, sondagi o tovushi a o'zgaradi yoki yosh yasha. Mana ki. O tovushi a o'zgaradi. Ot ata. O tovushi a o'zgaradi mana ki. Demak, 4 ta ham to'liqligicha olsa bo'ladi. 5 ga shaxs ot yasovchi vichi. Mana o'quvchi. Qaranglar, o'quvchida lekin i tovushi o'ga o'zgarar ekan. Xo'sh. A o'ga o'zgarsiz, o'zgarsiz deb misol kerak ekan bizga. Xo'sh, hozir deb o'ylab ko'ramiz. Shaxs oti. Xo'p, bo'lish kerak. Hozir shaxs ot yasovchi bicha bo'lsa, o'quvchi esa yo'q bo'lmaydi, suzuvchi ham bo'lmaydi, tikuvchi, o'qituvchi. Keyin yo'q, bunda faqat hammasi i u ga o'zgaryapti. Xo'sh. Xullas, besh ham kirish kerakda, hozir bitta menga misol kelmayapti. Misol kelmayapti menga. Lekin yasatdi. Bitta shunga misol kelmayapti. A tovushi O'ga yoki O tovushi A'ga o'zgarishi kerak. Ha, bo'ldi, keldi. Haydovchi so'zda bo'lishi mumkin. Haydovchi. Hayda, qaranglar. Asosi haydamoq fe'li, A tovushi endi O'ga o'zgaradi. Mana. Haydovchida bo'lar ekan. Demak, 5 ni ham to'liqligicha olamiz. Ana endi qarang. 2 nima uchun bo'lmaydi? Fe'l yasovchi ar qo'shimchasi, misol uchun qizil qizar desam unda tovush tushadi, unda almashmaydi. Ko'rdingizmi? Qizil qizar, sariq sarg'ay desam ana bunda ham hech qanday endi qizil qizar, oq oqar, hech qanaqa a tovushi o'ga o'zgarmaydi. Plus, demak 2 chiqib ketadi. Ana endi 6 ga sifat yasovchi ke, misol uchun chirmoq fe'liga ke qo'shadi, chirik. Chirik olma. Bunda hech qanaqa fonik o'zgarish bo'lmaydi. Shuning uchun 6 ni chiqarib tashlaymiz. Demak, to'g'ri bizga 1 3 4 5 degan javobimiz qoladi. To'g'ri javob B bo'ladi. Xo'sh, 9 da. Xo'sh, 9 ga biz to'g'ri javob sifatida C deb oldik. Ushbu gapda yopiq bo'g'inlar tarkibida lablanmagan unlilar soni nechta? Avvalo, lablanmagan unlilarni yozamiz. Demak, ularga kiradi A tovushi, E tovushi va I tovushi, mana shu uchtasi lablanmagan unlilarga kiradi. Yopiq bo'g'in undosh tovush bilan tugagan bo'g'inlarga yopiq bo'g'in deyiladi. O'sha yopiq bo'g'inlarni topib olamiz. Misol uchun har yopiq bo'g'in, qan yopiq bo'g'in, da yopiq bo'g'in. Go'zallikda zal yopiq bo'g'in, lik yopiq bo'g'in. Zamirida da hammasi ochiq bo'g'ini keramiz. Meh yopiq bo'g'in. Nat yopiq bo'g'in. Yo tadda bu ochiq bo'g'in ekan. Buni olmaymiz. Mana ke yopiq bo'g'inlarni topib oldik. Demak, mana shu yopiq bo'g'inlar tarkibida lablanmagan. Misol uchun mana a bor ekan, bitta. Ko'rdingizmi? Qandayda a 2 ta. Mana bu yerda 3 ta, 4 ta, 5 ta e'ni ola olmaymiz. E ham to'g'ri haqiqatdan kirar ekan mana. E'ni olamiz, natni ham olamiz. Nechta chiqdi? Demak, 3 ta, 4 ta, 7 ta. O'zi hammasi ekan. Demak, to'g'ri javob bizda C bo'ladi, jami 7 ta bo'ladi. Unda
Xo'sh, unda to'g'ri javob sifatida D deb oldik. Ya'ni 2 4 5. Savolda qaysi javobda jarangsizligiga ko'ra farqlanuvchi tovushlar orqali paronimlik hosil qila oladigan so'zlar ko'rsatilgan. Mana ki. Avvalo biz paronim juftliklarini topa olaylik, ishimiz osonlashadi. Afzal so'zi paronimga kiradi, adib paronimga kiradi, xiyla, keyin qayt, dars. Xullas, buni hammasi paronim juftiga ega. Hammasi. Anini qarang. Xo'sh, anini jarangli va jarangsizligiga ko'ra farqlaymiz. Misol uchun, afzalni paronim jufti bu B deb afzal. Ko'rdingizmi? Lekin F tovushi bilan B tovushi bu jarangli, jarangsiz juftlik emas. O'shaning uchun bir chiqib ketadi. Bizda jarangli va jarangsiz bo'lsin. Ko'rdizam? Demak, jarangli jarangsizligiga ko'ra farqlanuvchi. Farqlanuvchi paron juftlik hosil qiladigan. Ana endi ikkida. Adib so'zida uni paronim jufti adib bo'ladi. Adib. Ana qarang. B jarangli, P esa jarangsiz. Mana juftlikni hosil qildi. O'shaning uchun ikkini olamiz. Ana endi 3 ga qarang. Xila so'zini paronim jufti qattiq xila xila. Lekin yumshoq xaya, o'sha qattiq xaya ikkalasi ham jarangsiz. Ikkalasi ham jarangsiz. O'shaning uchun 3 chiqib ketadi. Ana 4 ga. Xo'sh, qayt so'zini paronim jufti qaydi bo'ladi. Mana qaydi. O'sha uchun aytamizki, uni kitobga qayd etdi. Daftarga qayd etdi deymiz. Ya'ni yozib qo'ydi ma'nosida qayd so'zi ishlatiladi. Mana. Ana endi D jarangli, T esa jarangsiz. Mana. Ham paronim juftlik bo'lyapti, ham jarangli, jarangsiz juftlikni ham hosil qilyapti. Mana. Demak, 4 olamiz. 5 ga dars so'zini jufti bilan S bo'ladi. Dars. O'quv jarayonidagi dars. Haqiqatdan Z jarangli, S esa jarangsiz bo'ladi. Mana. Bu ham juftlikni hosil qildi. Demak, o'sha uchun to'g'ri javob D bo'ladi bizga. Xo'p, 11-chi test. Xo'sh, 11 ga biz to'g'ri javob sifatida D deb oldik. Ushbu she'riy parchada fonetik o'zgarish asosida yozilgan so'zlar necha o'rinda qo'llanilgan? Topamiz. Qaytar bo'lsam, quruq quruq i tovushi u'ga o'zgargan. Qora qozon qolsa, qayna qaynov a tovushi o'ga o'zgargan. Qayrilibda asosdagi i tovushi tushib qolgan. Ulovdan so'zda qaranglar. Ulovdan so'zi hozir muzokara bu turib tursin. Qarzga botar bo'lsa birovdan, taskin berib onam yig'ladi so'zida asosdagi i tovushi tushib qolgan mana. Qolganlari yolg'on yig'ladi ham mana i tovushi tushib qolgan. Necha chiqdi? 1 2 3 4 5. Demak, jami 5ta deb olamiz. Ana qarang, ulovdan so'zini agar kimdir fonetik o'zgarishga olgan bo'lsa, bu biroz xato. Ya'ni ula ulov deb a tovushi o'ga o'zgargan deb qarashgan. Lekin ulov so'zi lug'aviy ma'nosi boshqa. Ulamoq so'zi lug'aviy ma'no. Buni bir-biriga aloqasi joyi yo'q. Ko'rdingizmi? Asos bilan har bitta ma'noli qism uzviy bir-biriga bog'liq bo'lishi kerak. Misol uchun quruq so'zda quruq so'zi haqiqatdan qurmoq fe'liga aloqadorlik joyi bor. Lekin ulov so'zini ulamoqqa aloqadorlik joyi yo'q. Ana bu ulov so'zini biz fan o'zgarishga ololmaymiz. Ulov o'zi nima degani? Ulov bu o'sha mana avvallari otlarni, xachirlarni, eshaklarni ulov sifat, ya'ni mashina, hozirgi zamonda aytsa mashina. Mashinani ulov deyiladi. Uni ulamoqqa umuman aloqasi yo'q. Tushunasiz? Ulamoq umuman lug'aviy ma'nosi mana ikkita uzilgan ip bo'lsa bir-biriga ulayman. Mana shuda bu. Aloqasi bo'lmagani uchun ham bu yerda fonetik o'zgarish yo'q deb qaraladi. Shuning uchun to'g'ri javob D bo'ladi, jami 5 ta bo'ladi. 12 ga to'g'ri javob S bo'ladi. Xo'sh, quyidagi qaysi so'zlarda portlovchi tovushning sirg'alovchiga o'zgarishi nisbat o'zgarishiga sabab bo'lishi mumkin? O'zi fonetika bo'limida hech qanday nisbat o'tilmaydi, lekin baribir savolimiz zanjirma zanjir holatda berilgan.
Ana endi barini savolni tan olaman. Qiyinlik darajasi bor. Hamma savolni qiyinlik darajasi bor. Shuning uchun kam topgan bo'lishlaringiz mumkin. Ana endi qarang. Portlovchi va sirg'aluvchi. Sizlarga oson bo'lsa portlovchi tovushlar qatnashgan kalit so'zni aytaman. Qopdagi namat keching boj. Qopdagi namat keching boj. Hamma unli tovushni olib tashlasangiz, portlovchi tovushlar qoladi. Sarg'aluvchilarga, vafosizlarga, oy, xohish, jirafa. Mana shular sarg'aluvchi bo'ladi. Vafosizlarga, oy, xohish, jirafa. Anaki. Aninda. Savol etgan, mana shu portlovchi tovushning sirg'alishi o'zgarishi nisbat o'zgarishiga sabab bo'lishi mumkin. Qarang, bezamoq so'zida, demak, qarang, bezamoq so'zini oldik. Mana bu yerda bezamoqdagi mana bu o'z aslida nisbat qo'shimchasi mana asosi beza, bezan, bezanmoq. Ne bu yerda o'zlik nisbat qo'shimchasi hisoblanadi. Ko'rdingizmi? O'zlik nisbat. Ne bu portlovchi. Portlovchi. Endi bunu sirg'aluvchiga o'zgartiraylik-da, mana shu uchun bezaldi. L haqiqatan sirg'aluvchi. Endi bezaldi desa, endi bu majhulga o'zgarib qoladi. O'zicha xona bezaldi. Birov tomonidan, bajaruvchisi noma'lum, majhul nisbatga o'zgardi. O'zi bezanmoq o'zlik nisbat edi, bezanmoq majhul. Ko'rdingizmi? Nisbat o'zgardi. Nisbat o'zgardi. Bizda mana shu narsani so'ragan. Tushundingizmi endi? Nisbat qo'shimchasini o'sha portlovchi bo'lsa, o'sha sirg'aluvchiga o'zgartir deyapti. Soddaroq qilamiz. Ana ikkida kiymoq so'zining asosi kiymoq, kiyin. Mana bu in qo'shimchasi bu o'zlik nisbat. O'zicha aytamiz, sardor kiyindi. O'zi kiyinadi. Ish harakat o'zini ustida amalga oshadi. Ne bu yerda portlovchi eslab qoling. Ana endi kiyildi bo'lib L, ya'ni sirg'aluvchiga o'zgartiradi. Kiyildi, masalan, bironta kiyim kiyildi, birov tomonidan majhulga o'zgarib qoladi buni. Nisbat o'zgardi. Ikkini ham olaman. Ana endi 4-ga qarang. Ajratmoq so'zining asosi ajra, ajrat, ajrim T bu yerda portlovchi. O'zi orttirma nisbat. Portlovchi. Ana endi ajraldi qilib L sirg'aluvchiga o'zgartirsam, misol uchun nima deymiz? Misol uchun ikki do'st bir-biridan ajraldi. Bu o'zlik nisbatga o'zgaryapti. Ko'ryapsizmi? O'zi orttirmaydi, sirg'aluvchiga o'zgartirdim, demak o'zlik nisbatga o'zgardi. Demak nisbat ma'nosi o'zgardi. O'shaning uchun 4 ni ham olaman. O'shaning uchun ya'ni 1, 2, 4 degan javobni oldik. Ya'ni qolgan qara, tug'ilmoqqa. Tug'ilmoqda asosi tug', tug'il, tug'ilmoq. Bu yerda L qanaqa? Bu sirg'aluvchi bu. Bu sirg'aluvchi. Savolda nima degan? Portlovchi tovushning sirg'aluvchiga, ya'ni portlovchi sirg'aluvchiga o'zgarsin degan. Sirg'aluvchi portlovchiga o'zgarsin demagan. Ko'rdingizmi? E'tibor bersanglar, N portlovchi, L sirg'aluvchi o'zgardi. N portlovchi, L sirg'aluvchi. T portlovchi, L. Endi bu teskarisi bo'lib qolyapti. O'shaning uchun 3 javob chiqib ketadi. O'tkazmoqqa e'tibor bering. O'tkazmoq asosi o'tmoq, kaz qo'shimcha, mana kaz bu yerda orttirma nisbat. K portlovchi. Agar uni o'tkaz qilib q tovushiga o'zgartirsam, e'tibor, ikkalasi ham portlovchi. K ham portlovchi, q ham portlovchi. Bunga sirg'aluvchi bo'lmaydi. Sirg'aluvchiga tovushga o'zgartirib bo'lmaydi bu so'zni. Z tovushini o'zgartirma, o'tkaz degan so'z yo'q o'zbek tilida. O'shaning uchun 5 javob chiqib ketadi. Demak, to'g'ri javob S bo'ladi. 1, 2, 4 ta olamiz. 13-ga. Xo'sh, 13-ga to'g'ri javob sifatida A'ni oldik. Qaysi gapdagi so'zlar imlosida bir o'rinda fonetik o'zgarish kuzatiladi? Faqat bitta bo'lishi kerak. Qarang, yaqin borib qarasa, qoraygan yerda bolalar ko'ylak. Mana ko'ylakdagi K tovushi G'ga o'zgargan. Qadaladigan 10-15 ta tugma sochilib yotibdi. Bo'l, mana shu yoqqa bitta bor. A javob bo'ladi. Ana B ni xatosini qaraydi. Tabiatga bunday da N tovushi ortgan. Mehrni meningdan N tovushi tushgan. Qalbimga onam solib qo'ydi va qalbimdagi go'zallikni sevish, xushfil bo'lish kabi hislatlarga uyg'un. Bunda ikkita ekan.
ikkita bo'lgani uchun chiqib ketadi. Ana endi to'polonda oyoq so'zidagi q tovushi g'ga o'zgargan. Q tovushi g'ga o'zgardi. La deganda o'xshaydi. Shuning uchun darrov chiqa olmadim. Mana chiqadagi a tovushi tushib qolgan. Keyin qo'sh yozildi. Bunda ham ikkita bo'ldi. Bolalik inson hayotining shundayda n tovushi ortdi. Poy devoridirki umr binosining bo'y basti salobati unga da mana yana n tovushi ortdi. Bunda faqat ortish bor ekan, demak ikkita bo'ladi. Demak, shuning uchun to'g'ri javob A bo'ladi. Mana ko'ylakdagi k tovushi g ga o'zgardi. Bu soddaroq desak. Kengsa. 14. Xo'sh, 14 ga to'g'ri javob qilib A ni oldik. Manaqa. 2 4 degan javobda. Qaysi javobdagi bo'g'iz undoshi bilan boshlanuvchi tub so'zlar bilan yuqorida aytdim, tub so'z bilan yasama so'z qanday bo'lishini. Qarang. Xo'sh, xafalashish so'zida haqiqatan xafalashish bo'g'iz bilan boshlanadi. Hovli ham bo'g'iz bilan boshlanadi. Xarajat so'zi ham, demak, yo'q. Xarajat qattiq ekan. Xarajat qattiq bo'ladi. Kingsi hayajon so'zi bo'g'iz undoshi. Xato so'zi esa qattiq bo'ladi. Mana. Bo'g'izlar. Ana endi xafalashish bu yasama so'z tub emas. Xafa sifat so'z turkumi. Xafalash bu fe'lga o'zgardi. Mana. Demak, sifatdan fe'l yasalgan uchun bu yasama so'z chiqib ketadi. 2. Hovli bu tub so'z. Mana 2 ni oldik. Hayajon ham tub so'z, ma'lumni olamiz. Xarajat qattiq bo'lgan uchun chiqib ketadi, xato qattiq bo'lgan chiqib ketadi. Bo'ldi. 2 bilan 4 degan javobni olamiz. 15. 15 ga to'g'ri javob sifatida A ni olindi, ya'ni bitta. Ushbu misrada unlilar va hosil bo'lish usuliga ko'ra bir umumiy guruhga mansub bo'lgan undoshlardangina topgan tarkib topgan so'z necha o'rinda qatnashgan. Hosil bo'lish usuliga ko'ra ikkiga bo'linadi. Birinchisi portlovchilar, o'sha qopdagi namat kechik boch, ikkinchisi sirg'aluvchilar, vafosizlarga oy xohi jirafa. Mana yaxshi so'z e'tibor bering, hammasi sirg'aluvchi mana. Haqiqatan bir umumiy guruhga mansub bo'ldi, hosil bo'lish usuliga ko'ra. Ko'rdingizmi? YHSH vafosizlarga oy xohi jira hammasi boshlandi. Kishini ololmayman, K portlovchi, Sh sirg'aluvchi, bu ikkita tur bo'lib qoldi. Ha bizda bitta guruh bo'lsin. Ana endi ko'rmaganda K portlovchi, R sirg'aluvchi, M portlovchi, G portlovchi, Y sirg'aluvchi. Bu ham ikki xil guruh bo'lyapti, chiqib ketadi. Yomonlik ham xuddi shunday, Y sirg'aluvchi, M portlovchi, N portlovchi, L sirg'aluvchi, K portlovchi. Ikkita guruh bo'lyapti. Hargiz so'zda H sirg'aluvchi, R sirg'aluvchi, G portlovchi, Z esa bu ham ikki xil bo'lyapti. Mana bitta guruh qaysi bo'ldi? Yaxshi so'zi bo'ldi. Chunki Y, H, Sh hammasi sirg'aluvchi. Mana aka, demak to'g'ri javob A bo'ladi. Bitta degan javob kerak. Demak, tahlilga hammasi tushundinglar mana shu 15 gacha. Qanday mana shu 16 o'zbek tili ingliz tili kanalda buni tahlil qilyapman. Bitta reaksiya qoldiringlar kommentariyaga. Hech bo'lmasa plus belgisini ilhom beradi. Qani ko'pchilik 40 kishi qo'shilib turibdi degan kommentariya uchun mana yozib qo'ydim. Reaksiya bildiringlar qani. Tushundinglarmi shartgacha 15 gacha tahlil qildim. Qani yozinglar qani bir ko'rayapman tushunganlaringizni. Hop. Virus virus yozishyapti. Ish qilib tushunishyapti ammo. To'g'ri, Qulaysal, Bobur, Qurbonova, Feruza. Feruza tushundi debdi. Xolisa Erkinova, Go'zal O'ktamova. Mana, shunchaki 15 gacha qanday xato qilgan bo'lsangiz, ko'rib olinglar. Aslona, Firuza, Bozor va Rayhona.
Men hozir qo'shildim debsiz. Hozir qo'shilganlar zapsdan eshitadilar. Zaps qilyapman videoni. Nilufar Hayitboyeva. Guzal Turdiyeva. Kommentariya yozyaptilar-da, yozganlarni hammasi o'quvchilarim deyarli. Hammasi. Adashmasam. Bizim Firuze, Loba, Turay ve Loba, Firuze, Güzel Tanrı. Böyle. Dom etmemiz. Kogam 15 tanesine takıklayalımız. Reaksiyonu biz tutturuyorduk. Tamam. Komentere. Hop. Dom etmemiz. 16 gel. Hop. 16 gel. Tuğun çok sıfatta beğeni olduk. B cevap. Şekil yasovchi qo'shimchalar qo'shilgan şekil yasovchi ikkiga bo'linadi. Birincisi sintak şekil yasovchi, ikincisi lug'aviy şekil yasovchi. Demek, mana shu qo'shimchalar qo'shilganda so'z imlosida sodir bo'ladigan fonetik hodisa to'g'ri izohlanmagan javobni aniqlang. Aniqlang, A to'g'ri izoh. Maqsad ravishtoshi bu gani degan qo'shimcha bu. Gani. Anaka, yozuvim biroz xunuk bo'ldi, lekin maqsad ravishda gani qo'shimchasi hosil qiluvchi qo'shimcha fe'l asosidagi tovush ta'sirida fonetik hodisa asosi yozilishi mumkin. To'ppa to'g'ri. Misol uchun, ikmoq ikmoq fe'liga qo'shing-da. Misol uchun, Sardor bog'ga bir narsa ikkani bordi. Mana gani qo'shimchasi qo'shsam, g qo'shimchasi k'ga o'zgarib ketadi. Ko'rdingizmi? Demak, bu ma'lumot to'g'ri ekan. Ikkani. Anin sen torligi. Ayrim so'zlarga egalik qo'shimchalari qo'shilganda so'z imlosida tovush tushishi bilan bog'liq fonetik hodisa sodir bo'lishi mumkin. To'g'ri. Mana egalik qo'shaman, qarang, singil so'ziga. Singil singilim tushdi tovush. I tovush tushadi. Ko'ngil ko'nglim. Burun burnim. U tovush qo'yapti. Shahar shahrim. A tovush tushadi. Zahar zahrim. A tovush tushadi. Qo'yin qo'ynim i tovush tushadi. Ko'rdingizmi? Bo'yin bo'ynim i tovush tushadi. Xullas, bo'ldi. Egani qo'ysa haqiqatan tovush tushadi. Bu ma'lumot to'g'ri. Ayrim so'zlarga fe'l nisbati qo'shimchasi qo'shilganda so'z imlosida tovush tushishi bilan bog'liq hodisa bo'lishi mumkin. Haqiqatan qayirmoq fe'liga il majhul nisbat nima? Nisbat qo'shimchasi mana shu ilni qo'shamiz. Qayir qayril. Ayir ayril. Tovush tushyapti. Asosdagi i tovush tushadi. Demak, bu ma'lumot ham to'g'ri. Aniqda xatosini qaranglar. B javob xato bo'ladi. Nega? Ayrim so'zlarga kelishi qo'shimchasi qo'shilganda so'z asosida degan joyi xato. So'z asosida tovush almashishi bilan bog'liq fani hodisa sodir yo'q. Asosda emas, qo'shimchada bo'ladi. Qo'shimchada. Tushundingizmi? Misol uchun beshik so'ziga ga jo'nalish kelishgan qo'shingda beshik ka bo'ladi-da qo'shimchadagi g tovushi k'ga o'zgarib ketadi. Ammo asosdagi emas. Qaninda qishloq so'ziga ga jo'nalish kelishgan qo'shamiz. Qishloq ka bo'ladi-da qo'shimchadagi g tovushi k'ga o'zgarib asosda emas. Ko'rdingizmi? Ana shu joy xato bo'ladi. Demak, to'g'ri cho'p B bo'ldi. 17-da Xo'sh, 17-ga biz to'g'ri javob sifatida C'ni oldik. Ushbu parchada fonetik hodisaga uchragan nechta ot bor? Ham fonetik hodisa bo'lsin, ham ot bo'lsin. Mana yurak so'zi KG'ga o'zgargan ot so'z turkumi. Olamiz. Meningda aslida N tushgan, lekin bu ot emas. Ot bo'lmaguncha chiqarib tashlayman. Sininda ham tovush o'zgargan, N tovush tushib qolgan, lekin ot emas. Bu olmosh chiqib ketadi. Mana singilda haqiqatan asosda i tovush tushgan bu ot olaman. Qizing bir deb meningda ham n tushgan, lekin bu ot emas, chiqib ketadi. Ko'ngilda mana i tovush tushgan, ko'ngil esa bu ot so'z turkumi, mana 3ta bo'ldi hozircha. Suyakda k tovushi g'ga o'zgargan, bu ham ot. Nechta bo'ldi? Jami 4ta bo'ldi. Demak, to'g'ri javob C bo'ladi. 18-da Xo'sh, 18 ga to'g'ri javob sifatida C ni tanladik.
Ushbu gapda fonetik hodisa asosida yozilgan so'zlar qanday gap bo'lak vasfasi gap bo'lagini sintaksisda o'rganiladi. Qarang, ho'kizning qorinda mana i tovushi tushgan. Qorin qorni. Demak, ikki tomonga chambarak bo'lib chiqqan. Qarang, gan qo'shimchasi qanga o'zgarib ketgan. Gan qanga o'zgargan. Endi harakat qila olmaydi, a tovushi tushgan. Qila olmay. Qiynalibdi asosida i tovushi tushgan. Qiyin qiyna. Yotar edida mana to'liqsiz fe'ldagi e tovushi ham tushib qolgan. O'tgan zamonda chunki bu yotar edi, borar edi bo'lgan. Keyin qo'sh yozilgan. Ana endi gap bo'lagini aniqlaymiz. Demak, kesimdan boshlaymiz. Har bir birinchi kesim topiladi. Ho'kizning qorni ikki tomonga chambarak bo'lib chiqqan. Mana bu bitta gap. E'tibor bering. Anchaqacha bitta gapimiz tugadi. Ana endi kesim qaysi? Manaki. Chiqqan kesim nima chiqqan? Qorni. Manaki. Demak, kesim bor ekan, ega bor ekan. Ana endi ikkinchi gapga o'tamiz. Endi harakat qila olmay qiynalib yotardi. Yotardi kesim. Endi bunga so'roq beramiz. Qay holatda yotardi? Qay holatda so'rog'i bu ravish holini so'rog'i bo'ladi. Mana ki. Hol vasfasida. Hol har doim fe'lga bog'lanadi. E'tibor bering, fe'lga bog'lanadi. Demak, hol degan javob topamiz. Ana endi qay holatda yotardi? Harakat qila olmay. Demak, bu ham ravish hol vasfasida keldi. Yana mana holni ham oldik. Xullas, 1, 2, 5 degan javobimiz, demak, to'g'ri javob C bo'ladi. Juda oddiy. 19. 19'ga to'g'ri javob sifatida D'ni oldik. Mana 4'ta. Ushbu gapda nechta so'z fonetik o'zgarish asosida yozilgan? Bu falokatga yo'liqqanda mana gan qo'shimchasi qanga o'zgargan? Achchiq so'zdagi q tovushi g'ga o'zgargan. Qichqiriq so'zdagi q tovushi g'ga o'zgargan. Qayrilitda asosdagi i tovushi tushib qolgan. Mana. Nechta chiqdi? 1, 2, 3, 4. Demak, jami 4'ta bo'ladi. D javob to'g'ri bo'ladi. 20'ga. 20'ga to'g'ri javob sifatida D'ni olamiz. Ushbu parchada yasama otlarining nechtasi fonetik o'zgarish avvalo biz fonetik topib olaylik o'zgarishlarni. Ishimiz osonlashadi. Topishimiz. Yozuvchi mana, yozuvchi sifatida bir narsa ong angli. O tovushi A'ga o'zgargan. Yetganman va bu qoidaga qat'iy amal qilaman. Qalamkash avvalo inson bolasining quvonch va iztiroblarini, muhabbati va nafratini buyuklik. Mana K tovushi G'ga o'zgargan. Tubanlikda ham K tovushi G'ga o'zgargan. Haqqoniy tasvirlamoqda mana K tovushi G'ga o'zgargan. Shundagina mana N tovushi ortgan. Uni kitobxon tan oladi. Kitobini bag'rida asosdagi I tovushi tushib qolgan. Manaki, top oldik. Fonetik o'zgarishlarni. Nechta ekan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jami 6 ta fonetik o'zgarish. Endi shulardan nechtasi yasama ot? Mana. Buyuklikda lik qo'shimchasi sifatdan ot yasagan, tubanlikda ham sifatdan ot yasagan. O'shuncha ikkita bo'ladi. Anglab, bu ot emas. Bu fe'l so'z turkumi. Fe'l bo'lgancha chiqib ketadi. Ko'rdingizmi? Tasvirlamoq ham bu fe'l chiqib ketadi. Shunda olmosh chiqib ketadi. Anida bag'riga bu ot. Lekin yasama emas. Chunki bizda e'tibor bering, savolda yasama degan. Bag'ir ot, bag'ri ot, bag'riga yana ot. Hech qanaqa bir turkumdan ikkinchi turkumni hosil qilmadi. Demak, bu hosil qilmagani uchun bu tub so'z deyiladi. Demak, qaysi olayotganmiz? Tubanlik so'zi bilan buyuklik bilan mana tubanlik so'zi ikkita bo'ladi, to'g'ri javob D bo'ladi. Xo'sh, kimsan? 21. Yigirma birga. Xo'sh, 21'ga to'g'ri javob sifatida B'ni oldik. Savol aytadi. Qo'shimcha qo'shilishi natijasida bir keng unlining ikkinchi bir keng unliga almashinishi kuzatilgan. Keng unlilar yuqorida aytdim. E bilan U, A bilan O. Hech qachon E U'ga o'zgarmaydi. Lekin A O'ga o'zgaradi. Ana shuni so'rayapti bizdan. A tovushi O'ga o'zgarsin degan. Ko'rdingizmi? Unli haqida, ya'ni e'tibor bering, bizda unli deyapti, undosh emas. Mana B javobda son sana asosdagi
Ama o tovuşu bana böyle o tovuşu hangi uzgarın ya? Ki sanamok fiiligi sanamok fiiligi kaya kuşken de a tovuşu yani o uzgarın. Yani. Kulis bana. Bir keng ünlü başka ikinci keng ünlü uzgar. Doğru cevap B bo'ladi. Bizi ünlü tovuş hakkında gelip gitken. Kengisi. 22'de demek doğru cevap sıfatı S'ni olduk. Bana ki. Hani qaysi gapdagi so'zlar imlosida tovush o'zgarishining ikki turi, faqat ikkitasi bo'lsa. Xullas, ana shunaqada ne ortgan. Odamlar to'rt burchak elektron narsa ichida mana yashashdagi yosh bo'lgan so'z. O tovushi A'ga o'zgargan. Mana bu yerda endi ikkita chiqdi. Hani endi birda dangasa va yalqovlar hech qachon mana son sana. Bunda bitta bo'lgan. Bitta bo'lgani uchun chiqib ketadi. Haqiqat daraxtini toshga gaz qo'shimchasi qazga o'zgargan. Bitta chiqdi. Ko'rdingizmi? Bunda ham bitta bo'lgani uchun chiqib ketadi. O'z ko'nglida mana asosdagi i tovushi tushib qolgan. Ko'tarishning eng yaxshi yo'li kimnidir ko'nglini qaraylar. Ko'nglida ham asosda i tovushi tushib qolgan ekan. Ko'rdingizmi? I tovushi tushib qolgan ekan. Lekin bizda ikkita javob to'g'ri kelyapti. Qani ikki turi degan ekan e'tibor bering ikki turi bo'lsin mana bu D yopdi ko'nglida i tovush tushgan bunda ham i tovush tushgan bunda bitta turi bo'lgan ko'rdingizmi bunda bitta turi sodir bo'lgan A S yopdi shunaqada N ortdi yashashda esa almashdi mana bu ikkita turi bo'ladi ko'rdingizmi ham tovush almashdi ham ortdi. Bize de sonunu soramayan eken. Bitte çıkan mı, iki de çıkan mı soramayan. Bize de turunu soragen. Uşan şu doğru cevap ise böyle. Kingse 23. 23 kere doğru cevaptı. D'de olduk. Üç bu gapta fanit uzgarış asası yazılgan sözlerde neçe orunda portlaucu şokkalı ündürüşü avvalo fanit uzgarışlarını toplamam. Senin sözü de asosda ne tushdi? Shaharda A tovushi tushib qoldi. Ayrilikda I tovushi tushgan. Yashashda O tovushi A'ga o'zgargan. Yetmas edida mana E to'liqsiz fe'l tushib qolgan E tovushi. Hammadan ham juda yaxshi bilar edim bo'ldi. Demak 1 2 3 4 5 ta. Jami 5 ta fan o'zgarish chiqdi. Ana endi mana. Bizda 5 ta deyarli hammasi ekanda. Inisbotlaymiz. Necha o'rinda portlovchi shovqinli? Qani, seni so'zida mana. Xo'sh, qara, ne bu shovqinli emas. Chiqib ketadi. Ne tovush ham shovqinli emas, bu ham chiqib ketar ekan. A, S tovushi shovqinli, ammo portlovchi emas. Demak, S ham chiqib ketar ekan. Ko'rdingizmi? Bizda nechta so'zda demagan ekan. Necha o'rinda qara necha o'rin bilan nechta so'zda farqi bor. Ana endi shahrinda so'zini bir taraf sanab chiqamiz. Shahrinda sh bu portlovchi emas. Bu sirg'aluvchi chiqib ketadi. X sirg'aluvchi chiqib ketadi. R sirg'aluvchi chiqib ketadi. Ne portlovchi ammo shovqinli emas chiqib ketadi. Ana endi D tovushi ham shovqinli ham portlovchi mana buni olamiz. Ne tovushi shovqinliga kirmaydi. Bu ham chiqib ketadi. Hozircha bitta chiqdi qarang. Ana endi ayrilibda Y sirg'aluvchi chiqib ketadi. R sirg'aluvchi chiqib ketadi. L sirg'aluvchi chiqib ketadi. Ana bu B tovushi haqiqatdan shovqinli ham portlovchidir. Ana bu da hozircha ikkita chiqdi. Ko'rdingizmi? Ana endi qarang. Yashashingiz so'zini ham xuddi shunday talqin qilamiz. Y sirg'aluvchi chiqib ketadi. Ş sırgalıcı çıkıp gitadı. Ş sırgalıcı çıkıp gitadı. Ne bu şovqinliğe kirmedi. Bu yam çıkıp gitadı. Ana endi G tovushi ham portlovchi ham şovqinliğe olsa bola. G'ni oldik. Üçte çıktı ha hozircha. Yetmez sözü kanalı. Y sırgalıcı çıkıp gitti. T tovushi ham portlovchi ham şovqinli. Bana hozircha endi to'rtta çıktı. S tovushi portlovchi emas.
u sirg'aluvchi chiqib ketadi. A D tovushini bu yuqorida olaman, D'ni yana olamiz. Anildi 5'te çıktı. Gördünüz mü? Demek cami bize de sözlerini soramayan, neçte sözü demeyen, neçe orunda diyen için cami 5 tane olamaz. Doğru cevap D burada. Savollar kalay ekan, juda mazza qilib ishlanayotgan savollar ekan. Bu savolni bilasizmi? Uttrib, Spekovna, printerdan lista chiqarib olib, o'tirib, e'tibor bilan ishlasanglar ko'p natija olsa bo'lardi. Lekin ko'pchilikdan reyting yozib ko'rdim, juda kam natija chiqqan. Faqat bir kishi 30 ta topgan ekan. Mamir va Sarvinoz degan o'quvchi. Balki ustozdir, balki bilmadim. U kishi haqiqatdan mehnat qilib o'tirib, tahlil qilgan ekanlar. Xo'p, 24-ga. Xo'p, 24-ga biz to'g'ri javob sifatida A'ni oldik. 4-ta. Belgin gapda fe'llarning asosidagi sirg'aluvchi undosh tovushlar miqdori. Mana, avvalo biz fe'llarni topaylik. Mehnat kishini uch bo'lima saqlaydi fe'l. Siqilish fe'l. Buzilish fe'l. Ma o'zi uchta fe'l bor ekan, bo'ldi. Ana nima degan? Fe'lni asosida saqlaydi asos nima? Saqlab. Siqilishni asosi siq. Buzilishni asosi buz bo'ladi. Ana sirg'aluvchilar o'sha vafosizlarga oy qoqish yaratdi. Mana. S sirg'aluvchi, L sirg'aluvchi ikkita. Sıkılışta S sırgalı uçu, büzülüşte bana Z sırgalı uçu. Neşte çıktı? Tut da çıktı. Demek doğru cevap A bulanı. 25'ge. 25'ge doğru cevap S bura. 3'te. Şu bu gapta neşte sözde tavuş tüşüşü hodisası bugün. Ağızda i çüken. Bana ki. Boyunda ham i çüken. Ulugaygında ham asosda u tavuşu çüken. Kurduzan. Orta borç hakkında ham tuğa. Bu üç degen cam. Cam üç de burada sayacak doğru. 26. Hop. 20 oldu ki doğru cevap sıfatta D'ni aldık. D cevap. Savol da yaptı. Belgen parçadaki fanit hodisa asosda yazılgan sözler hakkındaki doğru fikir. Avvalı topolaylı uşalan. Tojikning oti Tursun bo'lsa, O'zbekning oti G'ulom bo'lsa, uning tojiklik, mana tojiklikda K tovushi K'ga o'zgargan. Meningda asosda N tovushi tushgan. O'zbeklikda K tovushi G'ga o'zgargan. Qayoq qadamini jo'nalish kelishiga Q'ga o'zgargan. Nechta ekan? 1, 2, 4ta. Ana endi to'g'ri javob D. Tovush tushishi olmosh tarkibida kuzatilgan. Haqiqatda mana mening so'zi bu olmoshda. Ko'rdingizmi? Shuning D javob bo'ladi. Ana endi xatosini qarang. Fonetik hodisalar faqat degan qarang. Faqat yasama so'z yo'qda. Tojiklik haqiqatdan yasama. Mening bu yasama emas. Chiqib ketadi. Bu tub so'z. O'zbeklik yasama. Qayoqqa bu tub so'z. Ikkita tub, ikkita yasama bo'lgan. Ana shu faqat degan joyi xato. Fonetik hodisalar shakl yasovchi va so'z yasovchi qo'shimchalar ta'sirida bo'lgan. Qarang. Tojiklikda mana i egalik qo'shilgan, keyin o'zgargan. I bu shakl yasovchiga kiradi. Meningda ham ing egalik qo'shimchasi bu ham shakl yasovchi. O'zbeklikda im bu ham egalik qo'shimchasi bu ham shakl yasovchi. Anida qa ham bu ham shakl yasovchi. Ko'rdingizmi? Hammasi shakl yasovchi ta'sirida bo'lgan, ammo so'z yasovchi ta'sirida emas. Ana shu yerda xatolik bor. Anisada tovush almashishi lug'aviy shakl yasovchi qo'shimcha ta'sirda bo'lgan. O'zi almashgan, qaranglar. Yo'qda, i sintaktik, ing xullas hamma sintaktik. Lug'aviy yo'q bu yerda. Ana shu chiqib ketadi. Ko'rdingizmi? Hammasi sintaktik shakl yasovchi ta'sirda bo'lgan. To'g'ri javob D bo'ladi. 27. 27-ga to'g'ri javob deb D'ni oldik. 1, 2, 7 degan. Belgin so'zlardan qaysilarga ayrim shakl yasovchi qo'shimcha qo'shilganda ham, ayrim so'z yasovchi qo'shimcha qo'shilganda ham tovush tushishi hodisasi kuzatiladi. Qarang, bir so'zga. Og'iz so'zga shakl yasovchi og'izim. Ko'rdingizmi? Shakl yasovchi sintaktik qo'shdim, tushdi.
Tavuş tüştü. Aynı söz yazıcı koş ama. Ağızdaki. Bar ve ünde ham tüş yaptı. Oşan için birini olamam. Aynı da oran sözüge şekil yazıcı koş ama. Oran, oranım. Desem, i tavuşu tüşadı. Kordisa. Aynı söz yazıcı koş ama. Oran, ornat. At degen söz yazıcı bu. Oran, ornat. Bar bir tavuş tüş yaptı. Oşan için ikkini hem olamam. Aynı da yittiğe karayın. Ayır sözüge şekil yasağı çıkış ama. Bu son için ayrıl sözü. Nugami şekil yasağı çıkıştım. Ayrıl da asostaki i düşerdi. Anında söz yasağı çıkış ama. Ayrım odamlar. Barbar asostaki i doğru düşerdi. Gördünüz mü? Bir iki yiğitten olamız. Anında üçün nümle üçün olmayımız sababı. Yığı yığla. Bunda fakat söz yasağı çıkışsa yine düşerdi. Lakin şekil yasağı çıkmaz. Çıkıp gitmedi. Oyun oyna. Söz yasovchi qo'shsa gina tushadi. Lekin shakl yasovchi emas. İki, ikkov. İkkala desam, faqat shakl yasovchi qo'shsam gina tushadi. Lekin söz yasovchi emas. Past, pasay. Söz yasovchi qo'shsam tushadi. Lekin shakl yasovchi emas. Ko'rdingizmi? O'shaning uchun doğru cevap D bo'ladi. Kingsi. 28. 28'e doğru cevap B bo'ladi. Qaysi qatordagi so'zlarning undoshlari til oldi to. Til oldi lan kalit so'zini aytaman. Yozib olinglar. Ana ajdarcha, sizlar shijoat. Ana ajdarcha, sizlar shijoat. Ana til oldiga kiradi. Mana dilozorda qaranglar. Hammasi ana ajdarcha, sizlar. Xulos mana shuda. Birma bir ko'rib chiqsanglar shu bor. Qolganlar to'g'ri kelmaydi. 29'ga doğru cevap daraxt. Qiyin. Qaysi so'zga ot yasovchi va shakl yasovchi qo'shimcha ketma-ket qo'shilganda ikki xil fonetik hodisa bo'ladi. Qiyin so'ziga qaranglar. Qiyin so'ziga qaranglar. Ot yasovchi qo'shaman. Qiyini qiynoq. Oq qo'shimchasini qo'shaman. Qiynoq. Nima bo'ladi? Asosdagi i tovushi tushib qoladi. Ko'rdingizmi? Bitta tur chiqdi. Endi shakl yasovchi qo'shaman. Qiynog'iga man pili shakl yasovchi man i egalik qo'shdim. Nima bo'ladi? Mana bu q tovushi g'ga o'zgarib ketadi. O'zgarib ketadi. Qiynog'i bo'ladi. Mana bitta tovush tushdi, bittasi almashdi. O'shuncha ikki xil bo'ldi, demak to'g'ri javob D bo'ladi. Yig'i yig'la. Bunda yig'i so'zi bilan endi biz ot yasolmaymiz-da. Tushunasizmi? Yig'i so'ziga xohlagan qo'shimchasi qo'shing ot yasalmaydi. Yig'la desa fe'l yasaydi. Yig'loqi desa sifat yasaydi. Shunda chiqib ketadi. Yalt so'ziga illa, yaltilla. U fe'l yasaydi, ot yasamaydi. Xohlagan qo'shimchasi qo'shing ot yasolmaysiz. Ani titrat titroq. Qarang, haqiqatdan ot yasaydi. Titrat titroqda a tovushi o'ga o'zgaradi. Almashyapti. Anında şekil yazıyor. Titroğı. Yana almış yaptı da. Görüyor musunuz? A, O'ga, K, G'ga. İki de tur bu mu? Bit de tur bu diyor. Fakat almışız. A, D cevap da çı. Bittası şu yaptı. Bittası almış yaptı. O yüzden çünkü D cevap doğru bu. Oxirgisi doğru cevap S bo'ladi. Cansız cüftü mavcut bulmak. Til oldu. Hani til oldu mu? Suçun R, N, til oldu gibi kıradı. Hakikaten jarangsiz jufti mavjud bo'lmagan. Bular jarangsiz jufti yo'q. To'g'ri javob C. Bu juda oson savol. Xo'p, mana aka jami 30 ta savolni ko'rib chiqdik. Iloji bo'lsa, demak hammasini videoga zaps qildik, hammasini chizmani ham qildim. Qolgan kanallarga ham, o'quvchilarga ham beraman, manfaatli bo'ladi. Xo'p, tahlilni hammasiga tushundinglarmi? Qani kommentariyaga bir yozib ketinglar qani. Bakıyor ya kan kamyonetlerinizde. Hamma düşündü mü? Hamma da reaksiyon bildirip gittiğine kan kamyonetlerine bir kuru yakanı. Uzapsın, taşla bir adam olsun. Eğer sorularınız bulsa, verişleriniz mümkün. Kimde savol bu? Mikrofonlarınızı koşup
Koşamaz, savur bir selam bula. Savurlar bu masa, çatma uçuramam. Vazapsın taşa bir Merde çıkan savur yuva gelen şekilde. Kendim tanıdığım hem savur ki geliyor. Hazırca küçük bir geller için zaps taşı bir ama. Sağ boluyla ama boluyla zaps taşı bir ama.